Baraka. 600 Besh. 5. Qo'shganicha olyapman. Men trendga chiqaman deb olyapman. Trenddasiz. Yurdim-u 500 ming qo'shib beryapman. Ey, qo'lmami deb baraka oldim qo'shganda. Bor baraka oldim. 10 million 500 ming so'm. Ey, like bosinglar, mancha kuydyapman. Boshida Rossiyadanglar, O'zbekistondanglar. hozir Like bosinglar. Bor baraka oldim, bor. Olaman, sotaman hozir qarab turing. Bo'ldimi do'st? Sanab oldilarmi? 3 million 800 aka. Rahmat. Ey, like bosinglar. Rossiyadanglar hammasi like bossin. Barakasini bersin aka. Nech pul oldi? 18 18 million so'm. Ana, paroda toza molimiz. 18 million so'mga baraka bo'ldi akalar. Pulimdan baraka toping aka, yaxshi kunlarga to'ylarga ishlating. Barakasini bersin olganga ham sotganga ham. 7 million 200 ming so'm. Ota oldingmi? Masha akam zo'r zo'r. Oshni. Bittasini sotdik, ikkinchisini. Bozori ketyapti aka. Bittasini sotdik, bittasini. Do'stga aytgan o'zi. Faqat to'liq sanayapti. Mana bitta yomoni kelyapti sho'xi. Masramni shamoli. Ha, tushyapman. Yo'q, bu yerda olib sotarlar, bu yerda. Olib sotarlar, urib ketyapti. Bo'ldi. 18,5 ga bitadi. Million ekan. Bor ekan. 23 ming so'm. Berib yuboring. Aka, Aka, 23 ming berib yuborasizlarmi? Bo'ldi, yaxshi. Nima? Akalar, akalar o'zi kelib berib qo'ymasan, bo'ldi o'zlariga o'tadi. Siz bilan gaplashing, men mol oldik. Ha, o'zlari kelib berib qo'y. Domiyoningizda 23 ming. Bermagan puli tishlagan doshlar rozi bo'lib, mol oshib desa poda qilib berur. Ko'rchi internet ishlamayapti. 18,5 ming. Mol oshdi. Ha? Buni olding boshdan? 100 ming so'm berasanmi? Ha? Olmagan asbob yana ishlab. Ushlamisan, Barakami toza patta baraka. O'zamiz. Ey bola. Molga ham olib qo'yinglar. Navosa o'zi. Ko'rdingmi aka? Navosi Mahmud aka. Navos tug'al. Oppoq onasi ko'tidan siyadi. Tug'masi bu. Ha. Olaverasiz. Olaveraman onajim bo'lsa. Seni akaman. Sigir qilaman. Navos tug'al. Xursandmisiz? Otasi navosi? Ha, otasi Ota, novvosmi, urug'mi qayerdan bilaman. Bo'p baraka, hashimo. Foydasi qiz menga. Menga foydasiz, bo'p baraka oldi. Navosi o'ylaysiz Bor, buni. Bor baraka oldi, bor, bor baraka oldi. Ha. Yo'q. 20 baraka. Aka, savdosini bizga beraman dedinglar. To'xta. 20 dedimmi? Ha. Oxirgi gap. Sen ham ish qilma, bitta narsa oxirgi. Hali sotgan xolosin. 10 million 650 ming vassalom. Bor baraka. 10 million 650 ming. Bor baraka, bor baraka. Nima dedim senga? Molim qani? 50 yurib qo'ying dedimi, ko'rdingizmi? Men mo'ljalim bor edi, 50 ga pishardim. Sana beraman dadam o'g'limi. Qaytdimmi? Mana o'zi. Ha, xursandmisizlar? Bor baraka, bor oldim. Bor baraka oldim, bor oldim. Bor, bor baraka oldim. Ko'rsatadi bugun. Endi shart beray. Olmamiz baraka oldim. Baraka. 10 million 200 ming so'm baraka. Yuzini qatirib Baraka. Bor baraka. Bering endi. Ey, 100 ming foyda bersa sotadi. 100 ming foyda bersa sotaman. Ko'zingiz oldingizda sotaman. Mahmudjon 100 ming men beraman desa sana beraveradi, men o'rtadan chiqib ketaveraman 100 ming dollar. Bering endi. Ey, tog'am deme. To'plab qo'yib. Ha. Xursandmisiz? Bor baraka oldim, bor oldim, bor. Bor. Bering endi. Ol Mahmudning baraka oldim. Tog'amga qarang. Boshingizni hurmat qilib olyapman. Qo'shib berdimmi? Qo'shmadimmi? Gapim gap. Jalildan bir 200 ming kam qilayotgandir. Bering, Hosh tog'a, shu rasxod qilib ketasiz, yo'l kerak qilib. Dazmolni tutmayan Mahmud akam. Gapini oldim, oldi. Oldi. Bor baraka. Gapiri 100 mingga. Voy, bo'ling, baraka. Baqara 3ta videoga chiqqan uchun sanasi 100 ming baraka. Ya sherigim olmaydi. Sana beradi. Sheringiz oladimi? Oldi. Oldi. Ve 10 million 300 ming so'mga oldim gapimga. Chiqib ketganiga javob. Ketganiga javob. Adashgan bo'lsam ham javob sana beraman. Ha. Bor baraka. Yo'q, qiynaгаnim yo'q mani. Qiynadim. 10 million so'rayapti. Oldi. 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 Oldim 100 ming so'm. Mana bu qarang 10 million 400 ming so'm bo'ldi. Xursandmisiz? Oldi. Oldi. Borildingizmi? Aka, ziyon qilmay foydasini. Masa qiling. Men ham 100 mingga sotaman, hop baraka oldim. Olishingiz sotasiz. Olib da sotaman. 100 mingga sotaman. Olsam baraka desa bo'ldi. Ha. Tillasi bor ichida tillasi. Bozorda soting. Yo'q, yo'q, yo'q. Ey, buni qarang. 10 million 300. Yo, qiynalmas aka bering. 400 bo'ldimi? Ol Mahmud deb qo'ying. Ol Mahmud deb Zo'rib ketdi aka, zo'rib ketdi. 400 ming dedimmi? 400 mingga oldim. Yo'q, bu dangallik uchun gapirib. Yo'q, aka, men dangal gapirdim. Ha, shuning uchun men ham Sotmagan, aseta Ollamay cho'cha mol bozorda jang bo'lyapti. Arzon chakalar yetib keldi. Endi. Dehqon so'rayapti. Men sotaman. Sotadi. Sotaman. To'xta, xola sotsin, xola sotmasin. O'nga. Xola sotsin. 10 million 400 ming so'mga oldim. Oldim 400 ming. Qarab turing, 10,5 ga menga qoladi. Sotmasang 10,5 ga. Nimaga desangiz, aka, bozordan bozorga olib boramiz. Boshlamiz yo'q. Yo'lchara qilamiz. Men 100 ga chiqdim, qo'shib yuboraman, ha. Yuzga borib oladi kerak emas. Kerak bo'lsa 500 ga ham bermaydi keyinga borsa. Mahmud Yuzga aka borsam berimmi? Mashakda sotaman 100 ming 100 mingga foydasiga. sotadi, to'ppa. Qarab turasiz, 100 ming foydasiga kim xaridor bo'lsa orqada 100 mingga sotmasam, "Ey, Dalbayev ekan sani" deysiz. Ha. Aka, menga Yo'q, yo'q. Xursandmisiz? Bering aka. Ol Mahmudning baraka. Ol Mahmudjonning baraka. Bor baraka, bor baraka oldim, oldim. Qo'shing, martaga. Yo'q. Mana aka, martaga Yo'q. Martaga soting. Aytdim bermagan. 10 million 400 ming. E, hali ketgan ketdi u. Kofein ichib o'tiribdi. To'g'ri. Men kofein ichmadim. Bila, basharam ham juvon deyiladi, yerga tashlab. Aka sizniki bu tinig'ida. Bosoring. Xursandmisiz? Oldim. Bering aka. Ve 10 million 400 ming so'mga baraka oldim. Ol Mahmudning baraka oldim, bob baraka oldim. Bor oldim. Baraka. Ol Mahmudning oldi. Ha, oladi. Ey, sizdan aka, qanaqa qilganmiz? 10 million 450 ming so'm so'rashyapti. Hurmatli obunachilar. Yo'q, men 1 million ochiqga sotaman, 100 ming bersa ko'zim o'ynab berib yuboraman. Ko'nglim bo'sh meni. Xursandmisiz? Ol Mahmudjonning baraka. Bering aka, odamlar ziyoniga ham sotib ketdi bugun kasob. Bering. Gazini bosing olma. Omon o'tgandan qaytib olmay. Yonganimda ol Mahmudning bo'ldi. Hozir hamma tomoshabin bering, olarman bitta. Nimani qo'shadi? Ol Mahmudning baraka oldim. Ko'p baraka oldim. Bor, Hamma tomoshabin bitta. Bor oldi. Ha, hamma tomoshabin Olarman bitta. olarman men. 50 ming qo'shib beraman. Ha. To'ppa tur. Yarim Chiroyli olsa qo'ying. Menga ashunga qo'yib qoladi. Men 50 ming bering bo'pti. Qo'y. Berolmaysiz. Ol. Men ham sizga beralim. Ol. Beralim. 50 ming qo'shib beraman. Qo'yaman, mashina turibdi. Turaveradi. Men o'zim qo'shsam qo'shib beraman, bo'lmasa qo'shib. 50 ming so'm. Ey, bu qarang. Menga 10,5 ga qoladi molingiz. Yana boshqa bozorga olib ustiga minadi. Mana shu yerda 100 ming foyda berganga sotaman o'g'il bolam. Tepaya 90 ming. Xursandmisiz? Bol Mahmuddin baraka. Bering Mahmut akam. Ovozi yaxshi keldi bu. Ko'p baraka oldim. Bor. O'zi aytdan Aytdi oldi. Tepa shart emas, Apple'kadan ham atala qilib bersa Apple'dan bo'ladi. bersa yemaydi. Hech bo'l. Xursandmisiz? 50 ming. E, qo'shalinma. 50 ming qo'shib berdimmi? Qo'shalinma. Mana ular aldi, mana ular aldi. Ha. Aldab olaman. Aldab Aldab alda alda. Xursandmisiz? 10 million nech pul bo'ldi? 450 ming so'm. Aytib turinglar, men anaqa sotib Salom oling aka sizga. E, cho'tini yengil qilib siz bering. Aka, bu yoqda Mahmudjon sotib oling deng. bu yoqda turib ikki Mahmud sotib ol mana uni deng bo'ldi. 100 ming so'mga sotmasam keyin gapirasiz. Sotaman mana shu yerda 100 mingga. boshqa beramiz. Yo'q. Hamma bir chetda. Mana hammasi chetda mana. Oldim baraka, bo'p baraka oldim. Bor. O'yin emas. O'yin qilman men. Gapimdan chiqqaniga javob beraman. Dadam o'g'limi? Qiling, yarim qiling. Ey, Ham bermayapti. Ey, menga ashunga tushadi, 10,5 ga tushadi. Men nima qilaman buni keyin? Bozorma bozor yuraman bir xil olib. Qo'limni qo'yib yuborsangiz qaytaman. Qo'limni qo'yib yuborganimda qaytaman. Gapimga qo'limni qo'yib yuborsangiz boshqatdan qaytaman. Ha, bering, 50 ming so'mga nima? Yo'q. Man qarang, 10,5 million pulim bor. Hadi, yo'l kira qilib olib ketaman. Yo'l kira qiladi. Parashu oladi Tuxum ichaman hali. Bor baraka. Nima qilyapman? 10 million dovda, 10 million dov 450 ming qo'shib berdimmi? 10 million deb ketdimi hali qani? Ketdi u. Borib uxlayapti endi u. Ha, choy ichib o'tirdi. Akani saqlarim chiqib ketdi. Göreyim bu güzel hayvanı da Oldi. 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 Bo'pti, ellik qaraga qaraga. Oldi. Lekin akam qaltakka bering aka. Ancha jon kuydirdi. Oldi. Ey, 500 ming so'mlik gapirib bo'ldimi o'zi? Ha. 500 ming so'mlik gapirib bo'ldim. Talashyapsiz. Talashmagansa olmami derdi. Yarimga beraman deb, Ha. bermadim. Ustiga yurasiz aka deb. Yuribman. Yurolmaydi molingiz ham, men ham yurolmayman. Pulim tug'olmay qoladi. Qisirib qoladi. Bor ol. Bor ol. Ey, 50 mingga oldim. Oldim, men 50 mingga sotaman. Pastga emas. Meniki body. Tashlabman. Body. Men 500 ming qo'shib beryapman, aytgan puliga. Yangimi? 10,5 ga oldim. Bo'ldi, baraka. Oldim 10,5 ga. Bering endi. Oldim mana. Bo'ldi, boya. Bo'ldi, baraka. 10,5 ga oldim. Olmami? Baraka, bo'ldi. Bo'ldi, oldim. Jon aka. Oldim 10,5 ga. Oldim. Ey, bu qarang. Oldim 10,5 million so'mga baraka. Olmam deb bo'ldi. Xo'p, baraka. Bering endi. Qo'shib beraman. Chapiga qo'shib beraman. Olsam, Aka, olsangiz bo'ladi. Shu ikki ey, 10,5 million dedinglar, aytib qoldimmi? Ha. Bo'lyapmanmi? Gapiringlar bo'lmasa. Keling, men keling. Ha. Bor baraka. Bor baraka oldim. Oldim 10,5 ga. Ey, 10,5 ga oldim. Ketdim men bo'lmasa. Bering. Ha. Oldi endi kelgan. Bu ham ziyon olmaz. Masjidda xaraj. Oling, olib keting aka. 10,5 million. 10,5 million so'mga baraka. E, qayda? Bor baraka oldim. Oldim. Picha qo'yin aka, jon aka. Ey, 500 ming, 10 million so'rayapti turadi. 500 ming so'm qo'shib berdi. Yana nima bo'ladi? Ha. Picha qo'shing. Oldi. Sher akam o'rniga qoldi siz. Oldim baraka. Xo'p baraka oldim. Bor. Kim o'rniga qolsa qolsin. Mayada emas, 50 ming talashyapti, gapni. Talashyapti. Ey, oldi. Talashyapti. Bitta narsa Oldim aka, ishkana to'g'ri. Yursin dedingiz. Yo, mol qarab Aka foyda qilyapsiz, bering. Riskiz yo'q bo'lsa boshqa joy borib topib. Men ham sana beraman. Men ham sana beraman hozir. Pul sana beraman men ham. Ikki qadam orqaga qaytsam pulim qaytadi. 10,5 ga mana oldi. Orqaga tushsa beraveradi. Ey, men qarang. Qadringizga pul beryapman tog'a. Ey, Beringlar, yengilroq. Yoshingizni hurmat qilib, yoshingizni hurmat 10 million dedi, men mana 500 ming so'm qo'shib berdim. Yo'q. Yonni Sambisak. yo'q, bering endi. Foyda qilyapsiz. Ey, eldan elga olma Ahmad dey. Bo'lsa sizga olma. Olma Ahmad dey, baraka ol. Bor baraka, bor. Bor. Bor baraka, 10,5. 10,5. Ey, tog'a. Ha? Yuring beraman deyapti. Yo'q, uni ustiga desam, men anchaga qarab. Olma uni. Men ham 100 ming so'm foydalanaymi? Haqiqatdan ma'soda. Ha? Savdo qildi. Ha. Qoplasa nima? Qoplayapti, yo'q, tog'a. 50 ming qo'shib beraman mana. 100 ming beraman, berasiz. Bering endi, Hosh tog'a olding. Olding endi, iye. Baraka oldi. Nimasi qoldi endi Hosh tog'a? Bor sotdi. Oldi, Oldi. bo'ldi. Oldi, 100 ming qo'shib beraman. Oldi. Ey, ichingda yursa. Ey, mon qarang, mon qarang, oldi. Bor baraka. Olyapman. Bor baraka. Oldi. Sig'i tushadi, Ey, Ey. Bor xursandmisiz? Boy aka, yurmadimi? O gapirmadi. Qancha olyapman bo'lmasa bir so'm yo'q. Sizga berganimga Ey, oldi. Aka mana. Oldi. Oldi. Yo'q, Bo'ldi. yuribman. Bo'ldi baraka. Baraka oldi. Oldi. To'rt to'p Baraka oldi. Nima qilasiz? Ertalab hozir 100 ming 50 so'm yuring desa yurmayapti. Olganga ham, sotganga ham. Yo'q, yuralimman, yuralimman. Molingiz yurgancha 100 ming qo'shib berdi. Bering, bering. Aka sotib atdan ertaga sotadi. Olma Ahmed. Olma Ahmed. Ey, buni qarang. Bo'ldi, hosh tog'a man aytib berdi baraka. Foydalanmaydi. Ey, men qarab turing, mo'la kelganicha olyapman, bo'lmasa 100 so'm qo'shib berib ol. Bo'ldi baraka. Davay. Bor baraka, bor, bor baraka. Bor. Hayvonni o'zi qani? Qo'shib beraman, qo'lim bor. 50 so'm qo'shib qo'ying shu aytganiga. Ber 50 ming qo'shadi. 50 ming beringlar, 10 ming 10 ming qilib 50 ming beringlar qo'shib beraman. Ana, nima bo'ldi? Shuni ustiga yuritish kerakmi? Do'stim deyapti-da. 10 ming Iloji yo'q. Yo'q, oldim. Oldim. Mana 15 so'm yurgizdi mana. Sen beraman dedi. Bo'ldi. Yamiz ketdi. Bo'ldi baraka endi. Gapdan qaytgan bo'lmaydi endi. Ha. Bergan bor. Barakasini bersin-da, bitta gap aytdi. Ey, mana ular yig'ib qo'yganim uchun pul berib olyapman. Ular yo'q bo'lganda 10,5 ga olmardim uni. Bering bizni bahana. Ha. Video solib Sotdim aka, oshirib sotdim mana. Norozi bo'lib qolmasin, to'g'risida. Akcha aytyapti, buni oxiri yursiz beraman. Boya ashunga aytdim aka, boyaganda sizga aytyapman aka. Yo'q, aka, to'g'ri gap, qonuniy gap. Ha? Aytdim. Million 610 ming bo'lyaptimi? Bo'lganda boya berib yuborardim deyapti. 10 ming ustiga yurdi. Qarang. Gap gap yurdi bering endi. Mol ko'p. Million 612 qilib Bering endi. Unga ko'ra ashunga beryapti. Baraka aka. Berib, bu yoqqa dast qilgan bo'lsa 10 tasiga ham Bering, bering, bolalarga qaramang. Berasiz sabtretga chiqing. Qarang. Sog' bo'ladi. Bitta narsani aytaymi? Og'a, To'xtang, bitta gap. To'xtang. O'g'liz-a? To'xtang, to'xtang. Gapiring. Gap eshiting. kim bo'lsa ham Gap otasimisan. eshiting. Man qarang. Bir paytda, bitta narsa bo'lganda, hasa ota tomga chiqmagan o'g'il bola. Man qarang. Hozir ham shunaqami? O, hozir man qarang. O'g'liga qaramang, Ahmadjonga qaramang va barakani qilish tomon. O'zi sanagan o'zi. Sotaveraman ashunga. Yana sotaveraman. Ey, aka. Bering. Men trendga chiqib shartman. O'zi trenddaman. O'zi shuni ham trenddaman. Olsam olmasam trenddaman. Yashang. Ha. Olsam olmasam trenddaman. Yag'i peshana. Allohdan so'rayman, bandasidan so'ramayman. Alloh bersin. Ha. Aka, unday demang. Buni qarab turing, yoshi zo'li. Men sizni qo'lingizga ushlab tayyor qildimmi? 10 ming so'm. Ha. Man 20 mingdan yuraveraman. Ha. 50 ming yarim ekan. Ey, men qimmatga tushib ketadi. Bermayapti-yu. Bermasa ol. Olma berma. Ko'rib qo'ysin, ham qilmasa boradi. Ya mayli ketsa ketdi. Yarimga beramiz. Yarimga beramiz. Ha, olmayapti qilganim yaxshi. Xolasa bersin. Ashta maza hol shashlik yeb ketganimdan. Qimmati bor, Yuri senlarga shashlik berganim yaxshi, unga berganim. Aka, yuringlar aka. Yo'q, yarim bilan. Olmasa atdan ketavering aka. Ko'ta ham og'ir bo'lib ketadi keyin. O'tgan safar hali sigirni ham oldim.